Вечер добрый, дорогие наши, уважаемые зрители. Если заметили, мы недавно были в Сагзяне, а тут же рядом Самкоч, ресторан «Золотая Аравана». Пришли поздравить замечательную нашу мамочку и тетю Махсуда Хола. От имени детей Улубяка, Мауждопа, Шахлопа и племянник Фарухака из Америки, из Турции, из Израиля. Поехали. Дорогие наши. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum mana shunaqa chiroyli koshona najob mehmonlari. Barchalaringizga xayrli kech tilagan holda bugun Gul agentligi palma vakillarining deri kelishdan asosiy maqsadi avvalo birinchi galda Ulug'bek akam, Mavjuda opam, Shahlo opam va albatta Farrux akamni alangali salomlarini chet eldan hammalaringizga yetkazish. Mavjuda opam, Shahlo opam aytdilarki, bugun bizani onajonimizni, mehribonimizni farishtamizni, duoguyimizni, beozor jannat makon farishta ayajonimizni bugun tug'ilgan kunlari. Mavjuda xolamizni bugun, Mavsuma xolamizni, Maqsuda xolamizni bugun tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Bitta guldiroz qarsaklaringiz tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Chin dilimizdan albatta farzandlaringiz nomidan sizni tabriklash uchun keldik. Ular chin qalbdan sizni tabriklab yubordilar. Aytdilarki, bugun bizani beozorimizni, bugun jannat makon ayajonimizni tug'ilgan kunlari. O'shiga kattakon rahmat aytmoqchimiz. Avvalo bizani dunyoga keltirganlari uchun. Mana shu darajaga yetishimizda ayajonimning hissalari, o'rinlari juda ham katta. Har doim baxtimizga sog' bo'lsinlar deya sizga birinchi galda mana shunaqa chiroyli guldastalarni berib yubordilar. Mana shu gullar sizga har doim mana shu gullar kabi ochilib yuring. Guldiroz qarsaklaringiz, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qolaversa siz uchun yana bir sovg'a bor. Farzandlaringiz nomidan men Ulug'bek akamni o'zlaridan iltimos qilmoqchi edim. Mana shu sovg'ani xolamga farzandlar nomidan albatta Ulug'bek akam, Mavjuda opam, Shahlo opam nomlaridan topshirishlarini. Albatta ularni gaplariga qaraganda bizani ayajonimiz dunyodagi eng yaxshi aya. Bundan ham yaxshiroqlariga, bundan ham zo'rroqlariga arziydilar. Ayajonimizga qancha qilsak ham baxtimizga har doim sog' bo'lsinlar deb tabriklab yubordilar. Ana endi bu yerda siz uchun bir she'r bor. Farzandlaringiz iltimos qildilar. Bizani ayajonimizga, mehribonimizga bizani nomimizdan to'rt qator she'r o'qib bering deb. Va albatta mana shu she'rni o'qib bo'lganimdan keyin Farrux akamni tabriklariga o'taman. Chunki bu yerda sizni juda ham yaqin insonlaringiz, juda ham o'zlarining iliq tilaklari bilan, niyatlari bilan sizni tabriklab yuborganlar. Bir necha soniyalardan keyin men afomlarni, dilisxorlarni, tilaklarini men aytib bermoqchiman. Mana shu chiroyli so'zlarni yozib yuborganlar. Onajonimga deb yozib yuboribdilar. Goho yoshlik qilib qalbingiz tildim. Kechiring mendayin farzandingizni. Olis yurtlarda men qadringiz bildim. Onajon, sog'indim sizni. Har tong issiq non yo'q dasturxonimda. Oromim yo'q, na tunim, na kunimda. Garchi shuncha yaqinlarim yonimda. Onajon, sog'indim sizni. Xayolimdan ketmas har bir so'zingiz. Tushimda ko'raman nurli yuzingiz. Bolam, qayda bo'lsang omon bo'l deysiz. Onajonim, mehribonim, farishtam, sog'indim sizni deb yozib yuboribdilar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qarsaklaringiz, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Chin qalbdan bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Nimaga orzu niyat qilgan bo'lsangiz, barchasiga yetishingizga tilakdoshmiz. Albatta, Farrux akam, jiyaningiz chet eldan o'sha ham sizni tabriklab yubordilar. O'sha aytdilarki, mani xolajonim, farishtam, mani ikkinchi onam. Man shunaqa xohlagandim, shu bugun u kishini qattiq bag'rimga bosib, ayajonimning hidlari keladigan insonni qattiq bag'rimga bosib, u kishini qattiq quchoqlab yuzlaridan o'pgim keldi, o'zim gullarni olib borgim keldi. Lekin ming afsus, insonni har doim ham o'zini xohish istaklari o'zini qo'lida bo'lmas ekan. Man uzr so'rayman xolajonimdan. Mana shunday chiroyli kunlarda, yaxshi kunlarda, barcha do'stlarim davrasida bo'lgan kunlarda yonlariga kelib o'zim tabriklay olmadim. Deya sizni tabriklab yubordim. Mana shu chiroyli gullarni sizga berib yubordim. Har doim ochilib, mana shu gullar kabi chiroyli bo'lib yursinlar deb tabriklay yuboradilar.
Bular hali hammasi emas. Akam bir yana bir sovg'a berib yubordilar. Aytdilarki, mani onajonimdan keyin qolgan menga bebahoyim, azizim, dunyodagi eng aziz insonim xolajonim. U kishi uchun qancha qilsak kam. U kishi uchun dunyodagi bebaho narsalardan bittasi Qur'on kitob, joy namoz, tasbih har doim u kishini o'z panohida asrashiga va albatta yuraklarining, qalblarining to'g'ridagi ezgu niyatlarini hammasini amalga oshishiga tilakdoshman deya sizga mana shunaqa mo'jizaviy va bebaho bo'lgan sovg'alardan yana birini berib yubordi. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Ana endi ruxsat bersangiz, men Farruh akam iltimos qilgan bizga yuborgan she'rlarini o'qib bermoqchiman. Bu she'rga sal bardamroq bo'lasiz. Siz uchun xola jonimga, mehribonimga deb yozib yuboribdilar. Siz uchun. Xola, ko'zingizdan bir to'yib o'pay. Ularda onamning surati qolgan. Issiq bag'ringizni taftini sezay. Shu taftdan onam ham mehringiz olgan. Xola, izlaringiz aylayin tavob. Onam yurgan yo'llar izini olgan. Keling men uchun siz aylang bir savob. Yuragim sog'inchdan holidan tolgan. Xola, silang sochim avaylab asta. Qo'lingiz titrog'in onamdan yodgor. Men o'sha abgor, men o'sha xasta. Onasin ko'rolmay qolgan so'ngi bor. Xola, so'zlang tinmay yayrasin quloq. Aylansin bu boshim shirin tuyg'udan, ko'ksimni yorgudek to'lg'ongan firoq, silkinib uyg'onsin g'aflat uyqudan. Xola, xola jonim, jigar parchasi, siz bo'lmang, siz uzoq yashang, siz uzoq yashashga majbur. Har tong tengiram uzra tikilib menga deng. Bolam, tong yotdi, sen uyqudan tur. Xola, ko'zingizdan bir to'yib o'pay, ularda onamning surati qolgan deb yozib yuboribdilar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Albatta biz bu yerga sizni yig'latgani yoki sizni ko'nglingizni cho'ktirgani kelmadik. Albatta jiyanlaringizni, farzandlaringizni dilisxorlarim niyatlarini sizga yetkazmoqchi edik. Ularning tuyg'ulari, ular his qilayotgan narsalarini, ular uzoqdaliklaridan afsusdaliklarini, mana shu so'zlarni ular ayta olmayotganliklarini va mana shu sizni ko'zlaringizga men farzandlaringiz va albatta jiyaningiz nomlaridan tikilib qarab shu so'zlarni aytmoqchi edim. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Men chin qalbdan tabriklayman. Niyatlaringiz, tilaklaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Ana endi barcha farzandlaringiz va albatta jiyaningiz nomlaridan yana bir tort topganmiz. Ular aytdilarki, bugun onajonimizni, xolajonimizni, mehribonimizni farishtamizdan tug'ilgan kunlari. Agar niyatlarini aytib, tilaklarini aytib, mana shu shamchiroqlarni agar o'chirsalar, agar Xudo xohlasa barcha o'ylagan orzu niyatlari amalga oshadi. Ana endi niyatlaringizni aytib, tilaklaringizni davayte sevmaysizmi? Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Niyatlaringiz, tilaklaringiz hammasi amalga oshishiga tilakdoshmiz. Barcha o'ylagan orzu niyatlaringiz hammasi amalga oshsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz. Ana endi yaqinlaringizdan iltimos qilamiz. Hammalari yaqinroq turib olsalar, hammalaringizni birgalikda fotosuratga, esdalikka rasmga olib qo'yamiz. Qolgan mehmonlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Rahmat deymiz e'tiborlaringiz uchun. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Здравствуйте, я.